sevgilim tomon yo'l. Bu yil ham doimgidek kech qoldim. Uyquchiligim hech qolmadi-da. Sevgilim, mana bugun kechikkanim uchun rosa adabimni berasan. Sezib turibman. O'tgan yili ham kechikkanimda urushsan kerak deb qo'rqqanimda indamagandim. Ammo bu yil mayli, xumoringdan chiqqancha aras qil. Urush, xafa bo'l, bariga roziman. Axir bu kabi gaplaringni eshitmaganimga ham ancha bo'lib ketdi. Sog'intirdi qurg'ur. Bisotimdan senga yoqadigan ko'k futbolkam va jinsi shimimni tanladim. Esingdami? Birga xarid qilgandik. Ha, bugun seni tug'ilgan kuningda men ham bir yasanay. Senga esa doimgidek sevimli atirgullarni sovg'a qilaman. Yanachi deysanmi? Eh, talaba sevgilingni ham o'yladi. Ko'chaga chiqdim. Ko'chamizning boshidagi tanish ayoldan gul xarid qildim. Kutib qolmagin deya shaxtam-shaxtam qadam yurib ketayotsam, skameykada yig'lab o'tirgan qizga ko'zim tushdi. Bilasan-ku, qizlarning ko'z yoshiga toqatim yo'q. Jim o'tib ketishga ko'nglim bo'lmadi. Ko'rsang, rashking qo'zishini bilsam-da, bir inson qalbiga taskin bo'lish eng katta baxt degan so'zlaring esimga tushdi. Qizning yoniga o'tirishga betlamay turib so'z qotdim. Singlim, yordam kerak emasmi? Ey, keting. O'zi siz yetmay turdingiz. Eh qizlar, bir yigit dilingizni xufton qilsa, hammadan alamingizni olasizlar, a? Hech kim xufton qilmabdi. Bilmay gapirmang. Men psixologman. Bu yog'iga hali bitirmagan bo'lsam ham, sevimli kasbimni tilga olishga majbur bo'ldim. Yordamim tegishi mumkin. Rostdanmi? Unda sizdan maslahat olsam bo'ladimi? Albatta. Bilasizmi, ota-onam meni uzatishmoqchi. Ammo ko'nglim boshqa insonda. Biz 2 yildan beri xullas, onam bu sevging o'tkinchi deb dilimga g'ulg'ula solgan. Kurashay desam, keyin afsuslanishdan qo'rqaman. Yigitim o'zi yaxshi odam, ammo uni chindan sevarmikanman degan savolga hech ham javob topolmayapman. Unda nega yig'layapsiz? Sevgining belgisi ikkita. Misolgacha yig'i hamroxing, misoldan so'ng esa shodonlik. Xo'sh, sizda qayg'u elementlari topiladimi? G'amchi, azobchi. Ayni payt kimni ko'rishni, kimdan taskin topishni istaysiz? Sevmasangiz, kimni deb yig'layapsiz? Muhabbat, kurash talab qilishni bilsangiz kerak. Yoki baxtga oson yetaman deb o'ylaganmidingiz? Rahmat sizga. Men barini tushundim. Yo'limda davom etardim. Negadir kayfiyatim chog' edi. Sen to'g'ri aytasan, sevgilim. O'zing ham doim dilim vayron bo'lganida yonimdasan. Taskin berasan. Eh, seni sevish naqadar baxt. Seni sevdirgani uchun Allohdan mingdan ming roziman. Gul do'koni yonidan o'tib ketayotsam, bir yigit nuqul do'konni tutquchini paypaslab ichkariga mo'ralaydi. Do'kon qulfligi ayon-ku, yoki o'g'rimikan deya fikr o'tdi xayolimdan. Ha, ukam, tinchlikmi? Negadir juda ham bezovtasan. U gul do'koni qachon ochiladi deb so'radi. Men tinchlikmi deb savol berganimda, u bugun birinchi uchrashuvim edi. U qiz atay shunday qildimi, mas'uliyatimni tekshirmoqchi bo'ldi shekilli deb javob berdi. Men afsus, do'kon yarim soatdan keyin ochiladi deb achinib u yigitga qaradim. Bir qo'limdagi gullarga, bir u yigitga qarardim. U qiz senga yoqadimi o'zi deb so'radim. U eh, so'ramang. Bir yil orqasidan yurib
sovuch qo'yib zo'rg'a uchrashuvga ko'ndirgandim dedi. Unda mana bu gulni ol, unga yoqsa kerak, deya qo'limdagi gulni unga tutqazdim. U yigit rahmat deb aytgancha taksiga o'tirib jo'nadi. Sevgilim, bilaman qo'llarim bo'm-bo'sh. Yoningga borsam mendan ranjiysan. Ammo nachora. Biz ko'p baxtlimiz. Mana bu ikkalasi ham baxtli bo'lsin. Qiz ham senga o'xshagan bo'lsa, gulsiz kelgan yigitni qoshini chimarib kutib olmasin dedim-da. Senga gullar o'rniga mana bu urib turgan yuragimni tortib qilaman. O'zing doim shuni so'rarding-ku. Mana piyoda yurgancha ko'zlagan manzilimga ham yetib keldim. Intizor nigohlaringni his qilib ichkariga qadam bosdim. Bu yer kimsasiz. Ha, balki ota-onang kelib ketishgandir. Ayni muddao sen bilan bugun gaplashib olishga fursat tug'ildi. Ana senga ko'zim tushdi. Salom sevgilim. Kuttirib qo'ymadimmi? Bugun yo'limdan uchragan hodisalarni senga aytsam. To'xta. Avval gapni tilakdan boshlay. Axir sevgilim bugun 20 bahorni qarshilaydi. Senga ne tilak bildirsam ekan? Shu payt bo'g'zimga alamli narsa tiqildi. Senga doim uzoq umr tilardim. Bugun esa hatto nima tilak bildirishni ham topolmay mulzam tortdim. Faqatgina bir so'z ayta olaman. Joying jannatdan bo'lsin sevgilim. Seni mahshargacha sevib qolaman. Qulog'imga qistirib qo'ygan mitti atirgul shoxchasini olib qabringa qo'ydim. Bu gal ham kechikkanim uchun mendan xafa bo'lmading.